Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, aziz surxondaryoliklar. O'zbekiston mustaqilligiga erishgandan beri Surxondaryo viloyatiga nechta hokimlar kelib ketdi? U haqda siz ma'lumotga egamisiz? Agar ma'lumotga ega bo'lmasangiz, ushbu videoni ko'ring hamda o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oling. Ushbu video sizga yoqsa bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Mustaqillikning dastlabki yillarida Surxondaryoga hokim bo'lgan insonlar: Hakim Berdiyev, Botir Mahmudov, Baxtiyor Olimjonov, Jo'ra Noraliyev, Toshmirza Qodirov 2001-2004 yillar orasida Surxondaryo viloyatiga hokim bo'lib ishlagan. Abdulhakim Eshmurodov 2004-2008 yillarda faoliyat yuritgan. Turobjon Jo'rayev 2008 va 2011 yillar orasida ishlagan. Normomin Choriyev 2011 va 2013 yillar orasida faoliyat yuritgan. Tojimurod Mamaraimov 2013 va 2016 yillarda ishlagan. Erkinjon Turdimov 2016 va 2018 yillar orasida ishlagan. Bahodir Po'latov 2018 va 2019 yillar orasida faoliyat yuritgan. To'ra Bobolov 2019 va 2022 yillarda ishlagan. Hozirgi kunda Surxondaryo viloyatining hokimi Ulug'bek Qosimov Berdiqulovich.